ammo unga aralashmaslik buyurilgan chog'i bir so'z qotmay qaytib o'tirdi. Hilola bugungi tomosha jinoyat olamida illyuzionistka nomi bilan mashhur Zubayra Rizqiyevaning kasofatiga ekanini allaqachon fahmlagan edi. Ikki ofitser illyuzionistkaning izidan abadiyan turmasga kelishgan ekan. Hilola nechog'lik yordam bera olishi mumkin? Keling, ochiqcha gaplashaylik, dedi harbiy formali. Illyuzionistkaning yoshi, millati, qaysi mamlakatda tug'ilgani noma'lum. Rizqiyeva Zubayra degan ism familiya ham soxta bo'lib chiqishi hech gap emas. Ma'lumotlarga ko'ra, u Farg'ona vodiysida, Qirg'izistonning O'sh viloyatida yoki Tojikistonning So'g'd viloyatida tug'ilgan. Bolalar uyida, keyinchalik kimlarningdir qo'lida voyaga yetgan. Ko'p yillar 3 mamlakatda navbati bilan yashab kelgan. Dastlab tovlamachilik, tillafurushlik, so'nggi 4-5 yil ichida qora dori bilan shug'ullangan. O'zi haqidagi ko'plab ma'lumotlarni yo'q qilgan. Ayrim borlari qalbaki bo'lib chiqqan. Tashlandiq, tilla konida u 7 kishini o'ldirib, oltin yombilarni ham o'marib ketishda gumon qilinyapti. Ruhiy kasal degan hujjatga ega. Lekin kasallik alomatlari kuzatilmagan. U soppa-sog', u o'ta makkor, u jodugar sifat ayol. Sizga ayrim sirlarini ochgani haqida bizga signal tushgach, keldik. Hammasi tushunarli-di. Tushunarli, hazin tovushda so'zladi Hilola. U hech qaysi kamerada o'zini siz bilan o'tirgandek tinch va erkin his qilmagan. Albatta, yo mojaro, yo biror fojia chiqargan. Fikrimizcha, faqat siz unga yoqqansiz. Nimalarni gapirib berdi? Bir boshdan so'zlang. Hilola illyuzionistkadan eshitganlarini sekin-sekin, qo'rqib-qo'rqib, tutilib gapirdi. Tabiiyki, ayrim gaplar esiga kelmadi. Demak, sizni hech qanday vahimali gaplar bilan qo'rqitmagan. Yo'q, qo'rqitmadi. Opa-singil bo'laylik dedi. U kechasi hech gapdan hech gap yo'q. Kameradoshini bo'g'ib o'ldirishiga sal qolgan. Shovqinni eshitdingizmi? Ha, Tojikistondagi narak ayollar koloniyasida bo'lganman debdi. O'sha yoqda ham turli fokuslar ko'rsatganini gapirmadimi? Brigadir bo'lganini aytdi. Barakdagi mahbusalarni o'tirib turg'izganman dedi. U hech qachon narak koloniyasida bo'lmagan, dedi ikkinchi xodim. Yaxshilab eslang Hilola, u yana nimalar haqida gapirdi? Bizga qancha ko'p ma'lumot aytsangiz, o'zingizga shuncha ko'p ball to'playsiz. U hammom haqida gapirgandi. Qanaqa hammom? Harbiy formaliylar sezilarli darajada jonlanishdi. Alfiya degan konvoychi xotin Vaslining Bo'rongul degan yurist xolasi bilan til biriktirib, meni kameradan chiqarib, chekkadagi xonaga olib kirdi. Bo'rongul opa qamoqda yo'q qilib yuborishini aytib do'q urdi. Ikkinchi xodim yon daftariga allanimalarni yozib oldi. Kameramga qaytib kelganimda illyuzionistka hammasini illyuziya orqali ko'rganini gapirdi. Keyin senga hojatxonani ravo ko'rishibdi. Meni hammomda sud qilishgan dedi. Hammom degan so'zni boshqa gapirmadimi? Yo'q, Hilola, dedi birinchi xodim. Sizni u bilan mana shu turmada bitta kameraga qo'yishadi. Har bir so'ziga diqqat qilishingiz kerak. Uning og'zidan bitta so'z chiqishini kutyapmiz. Buni parol deb tushunsangiz ham bo'ladi. Men nazarda tutgan kalit so'z bir-biriga bog'liq 12 ta yirik jinoyatni ochishimizga yordam beradi. Tushuntira oldimmi? Eslasin, u dovdirayapti. Ikkinchi xodim yon daftaridan bosh ko'tardi. Menga nimcha haqida ham gapirgan. Qanaqa nimcha? Spitsada to'qiladigan nimcha. Xo'sh. Lekin u haqiqiy nimcha emas. Xayolan to'qiysan dedi qamoqxonada zerikmaslik uchun. Hilola xayoliy nimcha to'qish xususida bilganlarini so'zlab berdi. Harbiy formaliylar bilan suhbat yakunlanib qolgan edi. Birinchi xodim turma boshlig'iga qaradi. Mayor bilan ikkalangiz bir daqiqaga chiqib turasizmi? Hilola ikkisi yolg'iz qolishganida dedi. Rizqiyevaning sirini ochadigan yagona imkoniyat siz bo'lib turibsiz. Hilola, bizga yordam bermasangiz, vijdoningiz oldida ham bir umr qiynalib yashaysiz.
uning qanday vahshiy jinoyatlar sodir etganini hozir batafsil aytmayman. Buni ruhiy holatingiz ko'tarmaydi. Natijada erta indin bitta kamerada o'tirganingizda sezdirib qo'yishingiz mumkin. Gaplarimni miyangizga qo'yib oling. Bir oy ichida shunday bir yo'lini qilamizki, siz Rixsiyevaning kamerasiga tushasiz. Bu tabiiy ravishda amalga oshiriladi-ki, illyuzionistga hech nimani sezmasligi kerak. O'zingizni avvalgiday sodda, samimiy tutasiz. Undan hech narsa so'ramaysiz. Nima qilganini surishtirmaysiz. Yosh qizsiz, taqdiringizdan kuyingan, qamoqda yuragi siqilgan qilib ko'rsatamiz o'zingizni. Hilola noiloj bosh qimirlatdi. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, kalit so'z bu xodimning ko'zlarida sovuq shu'la yiltilladi. U o'rnidan turib, Hilolaning qoshiga keldi va qulog'iga engashdi. "Kafan", dedi u. "Kafan?" Hilola o'zini biroz nari oldi. Ha, u qaysidir chekka qishloq qabristoniga dafn etilgan mayitning kafaniga yozuv yozib qoldirgan yoki tiriklay ko'mib, o'sha odamning o'zini qabrda sirlarini yozishga majburlagan. Bu haqda to'liq ma'lumot yo'q. La'nati illyuzionistkani ilonlarga yem qilishsa ham sirlarini aytmaydigan iblis. Biroq umri oxirlashib qolgani uchunmi, bizga noma'lum boshqa sabab bormi? U yuragidagi sirni kimgadir aytadi, aytib o'ladi. Shuning uchun Hilola, siz unga sirdosh bo'lishga harakat qilasiz va qachonki kafan haqida gap ketganda nima qilib bo'lsa ham sirini ochishga urinib ko'rasiz. Kelishdikmi? Xo'p, topshirig'imni bajarishga majbur emassiz. Sizdan bizga yordam xolos. Xizmatingiz qanday taqdirlanishini aytdim. Ammo tilga ehtiyot bo'ling. Na turma boshlig'i, na biror nazoratchi yo advokat, hech kim zinhor bazinhor kafan haqida gapirganimdan xabar topmasin. Labini tishladi mahbusa. Kameradoshlaringizga, hatto tergovxonasiga kirganingizni ham aytmang. Xodim birdan olislab stulga o'tirdi. Sizdan umid qilaman, Hilola. O'ylaymanki, do'zaxda ko'p qolib ketishni o'zingiz ham istamaysiz. Shundan so'ng konvoychi xotin Hilolani kamerasiga kuzatib qo'ydi. Bugun Maqsuda halokatga eltuvchi sevgi tarixining davomini so'zlamoqchi edi. Uydan odam kelgan ekan. Uchrashuv zaliga tushirib ketishibdi. Hilola tergovxonadagi formalilarni tushda ko'rgan kabi o'ylab yotdi. Yuragidagi qo'rquv zarralari vijirlab qaynadi-da, tez o'tmay tuyg'ular qozoni limmo-lim to'ldi. Illyuzionistka yovuz jinoyatchi ekan. Hilolaning josusligini bilsa ayarmikan? Ko'pchilik Rixsiyevani ruhiy xasta, fokuschi, tovlamachi deb o'ylaydi. Tanasidan vaqtinchalikka chiqqan ruhi devorlar orasidan o'tib kezib yurishi rost bo'lsa, Hilola kim bilan uchrashganini, qanday topshiriq bo'yniga qo'yilganini biladi. Tuman yerto'lasidagi qorong'i va zax karserga tashlanganiga qaramay, ehtimol hammasini ko'rayotgandir. Formalilarga quloqlik qilmayman. Yostiqni g'ijimlab, ikki o't orasida kuydi Hilola. Zubayra opaga bor gapni aytaman. U oq ko'ngilligim uchun meni o'ziga yaqin oldi. Oq ko'ngilligimcha qolishim kerak. Vijdoning qiynaladi dedimi? Zubayra opa endi hech kimning boshiga yeta olmaydi. Qamoqda-ku, menga aytadi. Iltimos qilaman, yalinaman, yig'layman. Organ odamlarini qiziqtirayotgan sirni aytadi. Maqsuda uchrashuvdan ko'zi qizarib qaytdi. Oziq-ovqat, kiyim-kechak, tish pastasini nazoratchilar keltirib berishdi. Qiz darhol stolga borini to'kib soldi. Mazali somsaga ham Hilolaning ham og'zi tegdi. Kecha ovqatimdagi kartishkaning ichidan qora narsa chiqdi, dedi Soygul. Qurtoq, kartishka nima degani? Jig'iga tegdi Shokira. Voy kartoshkada. Og'zi ovqatga to'la muallima ko'zlarini olaytirdi. Qamoqqa kelib tilimni burab gapiraymi? Bo'lganim shu. Kartishka chiqsa ham martishka chiqmasin. Shokira atrofdagilarga ko'z qisib qo'ydi. Xotinlar mazza qilib kulishdi. Nazoratchi xotin temir eshikning ovqat tuynugini ochib, "Ko'p kulmanglar", dedi. "Ertaga hammangiz koridor tozalashga chiqasiz. Nargi blokdagi mahbus yigitchalardan 4-5 tasiga suv tashittiramiz.
sizlar uchun eshakday ishlashadi. 4-5tasi nima bo'ladi? Dedi Shokira. Keling somsaga Masha opa. Shuncha ayoldan somsa ortadimi? O'zlaring yeyaveringlar. Yoqimli ishtaha. Nazoratchi tuynikni qarsillatib yopdi.